O'rtoqlar, приёмка ochildi. Toshkent viloyati, Nurafshon shahri, Oppoq mahalla fuqarolar yig'inida. Bu yog'inglar qaranglar, Nurafshon, bu yog'inglar mana Piskent. Hammasini mana qaranglar, металлолом 6000 so'mdan ketdi. 500 ming, 1 million tepasi bor buni. Mana bu grilla mana. Olinglar sizlargani qanchadan? 1,5 million. 1,5 million, 500 ming so'm. 500 ming so'm. Холодильник larimiz mana o'zini пылесос lari bilan ochilib yopilishini qarang, nechi pul bu? 1,5 million. 1,5 million. Bu yoqda mebellarimiz mana har xilidan bor, kelib tanlab olaverasiz. 50 mingdan 200 ming, 300 ming. 50 ming so'mdan boshlanadi. 200 ming, 250 ming, 300 ming, 150 ming. Bu yoqda qaranglar mana. Darvozalarimiz har xilidan bor. Orqasi bor, buni hammasi стойка larigacha olib borib установка ham qilib beraveradi. Nechi pul? 1 million so'm. 1 million so'mdan. Mana bu yoqda qaranglar mana ichkarida vanna mana. 400 ming so'm. 400 ming so'm. Mana bu yoqda mana har xil romlar. Оптом narxda bunaqasi bo'lmagan. Toshkent viloyati, Nurafshon shahrida birinchi marta bo'lyapti. Faqat bizda ko'raverasizlar. Nechi puldan qilib yuboramiz оптом? 50 mingdan qilib yuboramiz. 50 ming so'mdan. Qayerda bor eshik? 50 ming so'mdan. Bunaqasi yo'q, faqat bizda. Mana qaranglar. Narvonni ham berib yuboramiz. Nechi pulga berib yuboramiz? Narvon juda zo'r. 2,5 metr qilsa bo'ladi, так. 500 ming berib yuboramiz uni ham. 500 ming so'mdan. Qaranglar mana xil xili bor. Xohlaganinglarni tanlab olib ketaverasizlar. Komod har xili. Ha, 100 ming so'm komod. 100 ming so'mdan. Ha. O'tinni puli. Bu yoqda qarang. Mana. Har xili bor. Akfasidan bor, yog'ochligidan bor, temirligidan bor, tunikaligidan bor, левой dan bor. Kelib tanlab olaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda bitta обзор qilib ko'rsatib yuboring. Har xilini kelib olib ketaveringlar. Доставка xizmatlari bor. Ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar. Rahmat.